Vantage Web Trading bilan tanishing. Endi ortiqcha programmalar yuklab olish shart emas. To'g'ridan to'g'ri savdo brauzeringizda. Qanday qilib deysizmi? Hozir tushuntirib beraman. Boshlash juda oddiy. Birinchi qadam: klient portaliga kiring. Yangi foydalanuvchimisiz? Unda o'zingiz uchun real hisob oching. Ikkinchi qadam: ikki xil kirish usulidan foydalaning. Menyu qatoridan Trade tugmasini bosing yoki hisob bo'limiga o'ting va kerakli hisobdagi Trade tugmasini tanlang. Uchinchi qadam. Va tayyor. Siz tizimdasiz. Vantage Web Tradingga xush kelibsiz. Oddiy va foydalanish uchun qulay bo'lgan savdo interfeysi. Bir nechta hisoblarni oson boshqaring. Bir tugma orqali bitimlarni oching, yoping yoki almashtiring. Ish joyingizga qarab grafikni moslang. 9 ta time frame, 12 xil grafik turlari va 100 dan ortiq indikatorlardan birini tanlang. Barchasi TradingView tomonidan quvvatlanadi. Bir necha soniyada tezlikda savdo amalga oshiring. Yordam kerakmi? Jonli qo'llab-quvvatlash xizmatiga murojaat qiling. Hammasi tez va oson. Vantage Web Tradingni bugunoq sinab ko'ring. Hoziroq klient portalingiz orqali kiring yoki veb saytimizga tashrif buyuring.